Gapinglar to'g'ri, yutqazdik. Gapinglar to'g'ri, qancha harakat qildik, qancha duo qildik, boshqa narsalar. Lekin akalar, men Germaniyada yashayman. Tasavvur qilishingiz uchun Qoraqalpog'istonda burchagida yashayman-da, Germaniyani hisobida. Ishxonaga borsam, maktab o'quvchilari sani vataning futbol terma jamoasi o'ynayapti deb aytishyapti. Bugun Berlinda elchixona xodimlari bilan ko'rdik. Qaysi zamonda nemislar O'zbekistonning futbolkasini kiyib olib, O'zbekistonga balet qilganini ko'rgansizlar. Mana bayroqni tanishyapti. Ko'chada mana buni chizib yursak, odamlar qarab, "Ha, O'zbekiston" deyishyapti. Shu g'alaba emasmi? Mustaqil davlatlar hamdo'stligida 15 ta respublika bor. 15 ta respublikaning ichida faqatgina O'zbekiston qatnashyapti. Hozir qayerdan kelding desa, O'zbekiston desam, Pokiston, Afg'oniston demayapti. O'zbekiston deb bayroq bilan tanishyapti. Shu g'alaba emasmi? Hozir bayram bizaniki. O'zbekiston butun dunyoda nemis kanallarida chiqyapti. Amerika kanallarida bolельщикlar dahshat reklama qilishdi. Akalar, tan olinglar, qaysi zamonda san Toshkentlik, san Buxorolik, san Xorazm deb ajratib o'tirgan. Bugun O'zbekiston bitta bo'ldi. O'rta Osiyo bitta bo'ldi. Biz hech kim viloyat ajratmasdan bittaga birlashdik. Bu fantastik g'alaba-ku. Men uchun O'zbekiston yutdi. O'sha golni baqirib ovozim ketgani uchun men roziman. Hisobga olmagan bo'lsa ham mayli, men o'zim xursandman. Bu 200 davlat ichida endi O'zbekistonda davlatni ham tanishyapti. Akalar, g'alaba emasmi shu?